بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان اين رزاسن سنت فارس الله تعالى جه حمد على رمز برسن رمضان اين كتشلارن بيدار أتكز ماهركن سنت payg'ambarimiz muhammad musafo sollallohu alayhi vasallamga esa behisob salovatu durudlarimiz bo'lsin azizlar mana va nihoyat ramazoni sharifning to'rtinchi jumalarida siz azizlar bilan diydorlashib turibmiz alloh taolo bu juma oqshomini o'tkazdirdik bu kechada bo'lgan qiyomimizni ya'ni ibodatlarimizni bedorliklarimizni o'zi dargohida qabul aylagan bo'lsin va berilajak ajr mukofot savoblarni esa ko'paytirib bersin mana bugun to'rtinchi juma kunlarida ramazoni sharif oylarida ro'za ibodatlarida turibmiz alloh bu ro'za ibodatlarimizni ham qabul aylab o'zi hadisi quddusiyda va'da berganidek kutilmagan mukofot bilan taqdirlov bilan qiyomat kunida alloh barchalarimizni mukofotlasin taqdirlasin azizlar ramazoni sharifning oxirgi juma kunlariga ham yetib keldik alhamdulillah bu degani demak ramazoni sharifning yana bir necha kun sanoqligina kunlari qoldi xolos o'ta bu kunlarni soatu lahzalarni g'animat bilmasak yana bir necha kundan keyin qilinadigan afsus nadomatni hech qanday foydasi bo'lmay qoladi shuning uchun azizlar haftaning kunlarini eng afzali sayyidi bo'lmish juma kunida oylarning sultoni afzali bo'lmish ramazon oyida iloji boricha ko'proq ibodat qilaylik ko'proq ehsonlar tarqataylik yaxshiliklar ezguliklarni tarqataylik yoyaylik har bir ko'rgan insonga hattoki bir tabassum bilan bo'lsa ham ko'ngliga xushnutlik va yaxshi bir kayfiyatni kelmog'iga sababchi bo'laylik juma kunida qilinadigan barcha yaxshi ishlarimizni yanada Ta alloh taolo ziyoda qilsin bu kunni tom ma'nodagi biz uchun haqiqiy bayramga aylantirib bersin alloh taolodan so'rab iltijolar qilib qolamizki ramazoni sharifning oxirgi jumalarida alloh hammalarimizni kelgusi yilgi ramazoni sharifning mana shunday buyuk juma kunlariga bayramlariga birgalikda yetib bormoqllarimizni muvaffaq aylasin azizlar yil davomida mana bu ramazoni sharifda e juma kunlarida o'zimizni hosil qilgan barcha yaxshiliklarimizni o'zimizga hamroh bo'lmoqligini ham alloh taolo muvaffaaylasin allohdan yana iltijo qilib so'raymizki barchalarimizni iymonda islomda ixlos muhabbatda xayriyatda hayot kechirib kelgusi yilgi ramazoni sharifda ham muvaffaq aylagan bo'lsin juma e kunlari muborak hamda اطلغ <applause> بورسن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته